futbolni shu qadar sog'inibmizki, qarangki, hali chempionat uchrashuvlariga bir hafta vaqt bor. Lekin mana nazorat sinov uchrashuvlari paytida ham bevosita futbol jarayoni bilan tanishish, mana shu jamoalarning hozirgi holatini bilish uchun mana Qo'qondagi stadiondamiz. Chempionat boshlanishini muxlislar ham, futbol mutaxassislar ham, futbolchilar ham orziqib kutishgani bor gap. Все оказались в такой ситуации. Никто не играл. Бүтүн абахыр оюнун белгилеп берди, оюнун ташкиллаштырып берди.